Agar siz o'simlik yog'iga mana shunaqa sarimsoq piyozni yengilgina qovurib olib, suzma bilan aralashtirib, ko'katlar bilan mana shu tarzda oq kunjut bilan aralashtirib, mazza qilib bir haftada hech bo'lmaganda 2 marta pishirib oilaviy yesangiz, krijangiz uchun juda ham foydali, suyak bo'g'im kasalliklari uchun juda ham foydali, miya faoliyati uchun ham dietishni ovqat, immunitetni ko'taradi. Ayniqsa mana oshqozon ichaklaringiz bor-ku, mana o'ralib qolgan ichaklaringiz shunday bir yechilib, ashila aytib sizga rahmat aytadi. Doim yeb turing mana shuni. Agar qo'y yog'iga qovursangiz, vobshe immunitetni ko'tarib, jinsiy kasalliklar uchun, jinsiy zaifliklar uchun ham juda ham zo'r bir dorivor, ham dietishni ovqatga aylanadi. Kumush sig'ida qo'y yog'iga qilmang iloji bo'lsa. Salomat bo'ling.